11-aprel kuni Ellikala tumanida qo'mondonlik shtabi o'quv mashqlari boshlandi. Ertalabki soat 6:30 da Osmon 415 signali bilan Ellikala tumanida boshqaruv organlari va favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimi hududiy quyi tizimi tuzilmalarining tabiiy va texnik yo'ndagi favqulodda vaziyatlarning oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha harakatlari mavzusida qo'mondonlik shtabi o'quv mashqi boshlandi. Alakoçu 82 küştü, okum aşkı boyunca yığın, medaliyet bölümüne. Shundan so'ng aloqa 308 signali bo'yicha tuman fuqaro muhofazasi xizmatlari, korxona va obyektlar rahbarlarining shtabga yig'ilish tadbiri o'tkazildi. Tuman madaniyat bo'limining majlislar zalida favqulodda vaziyatlar davlat tizimi hududiy va quyi tizimlari xizmatlarining rahbarlari, iqtisodiyot obyektlari rahbarlari va fuqaro muhofazasi tuzilmalari, Ellikala tumani evakuatsiya komissiyasi, tuman iqtisodiyot obyektlarining barqaror faoliyat ko'rsatishini ta'minlash komissiyasi, Ellikala tumani fuqaro muhofazasi komandasi o'quv mashqi davomida o'qitish, o'rgatish va alohida amaliy tadbirlarni bajarish uchun mahallalardagi ish bilan band bo'lmagan aholi ishtirok qilishdi. Shtab yig'ilishida kun davomida o'tkazilishi belgilangan o'quv mashqlari davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalari aytib o'tildi. Shundan so'ng Ellikala fuqarolar yig'ini hududida dala sharoitida tuman yig'im mexanizatsiya ishlari atriyati va yig'ma komandasining saf ko'rigi o'tkazildi. Tadbirda jami 137 nafar fuqaro qatnashdi va 40 texnika vositalari jalb qilindi. Tuman yig'ma mexanizatsiya ishlari atriyati va yig'ma komandasi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldini olish va oqibatlarini bartaraf etishga tayyor deb baholandi. Shuningdek, o'quv mashqlari davomida zilzila natijasida tuman hududida yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlarda jabrlanganlarni qutqarishda tuman fuqaro muhofazasi xizmatlarining hamkorlikdagi harakatlari bo'yicha maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. O'quv mashqida 62 nafar xodimlar ishtirok qildi va 10 texnika vositalari jalb qilindi. Tuman fuqaro muhofazasi xizmatlari, xususan tibbiyot, jamoat tartibini saqlash, qo'riqlash, yong'in xavfsizligi xizmatlari yuzaga kelgan va favqulodda vaziyatlarda jabrlanganlarni qutqarishga cheklangan tayyor deb baholandi. Soat 12:15 dan 13:00 gacha zilzila natijasida tuman hududida yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlarda ommaviy jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatishda tuman tibbiyot birlashmasi bazasida tashkil etilgan tezkor tibbiy yordam brigadalarining harakatlari bo'yicha maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. O'quv mashqiga jami 278 nafar xodim qatnashdi va 13 ta texnika vositalari jalb qilindi. Tuman tibbiyot xizmatlari yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlarda jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatishga tayyor deb baholandi. Soat 14:30 dan 15:30 gacha kuydirgi kasalligi oqibatlarini bartaraf etish, tuman sanitariya jihatdan ishlov berish va veterinariya nazorati xizmatlarining hamkorlikdagi harakatlari bo'yicha maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. O'quv mashqiga jami 32 nafar kishi qatnashdi va 2 texnika vositalari jalb qilindi. Tuman fuqaro muhofazasi xizmatlari kuydirgi kasalligi oqibatlarini bartaraf etishga cheklangan tayyor deb baholandi. Soat 16:00 dan 17:00 gacha Boston Mega Textil mas'uliyati cheklangan jamiyatida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishda obyekt rahbar tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmasi shaxsiy tarkibining tuman fuqaro muhofazasi xizmatlari bilan hamkorlikdagi harakatlari mavzusida maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. O'quv mashqiga jami 254 nafar kishi qatnashdi va 4 texnika vositalari jalb qilindi. Boston Mega Textil mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbar tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmasi shaxsiy tarkibi yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishga cheklangan tayyor deb baholandi. Soat 17:00 dan 18:00 gacha Ellikala neft bazasi mas'uliyati cheklangan jamiyatida texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishda obyekt rahbari tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmasi shaxsiy tarkibining tuman fuqaro muhofazasi xizmatlari bilan hamkorlikdagi harakatlar mavzusida maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. O'quv mashqiga jami 78 nafar kishi qatnashdi va 15 ta texnika vositalari jalb qilindi. Ellikala neft bazasi mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari
tarkibi va fuqaro muhofazasi tuzilmasi shaxsiy tarkibi yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishga cheklangan tayyor deb baholandi. Qo'mondonlik shtabi o'quv mashqining bir kunida jami 937 nafar kishi qatnashdi va 84 ta texnika vositalari jalb qilindi. 13 aprel kuniga qadar davom etadigan qo'mondonlik shtabi o'quv mashqlarini dasturlarimiz davomida batafsil yoritib boramiz.